Piyodalar o'tish yo'lagiga kelib to'xtadilar, уже harakatni boshladilar. Ozgincha erta to'xtaganlar uchun 5 ball minus berdi. Bu hech narsa qilmaydi. Estakadada ручной tortdilar, qo'yib yubordilar уже. Shoshilmay, xotirjam. Moshina intilgan mahal ручной tushiravering, gazdan bering. Mana shundoq chiqib ketamiz imtihonda ham. Молодец. Faqat shoshilmaymiz. Sekin tushib ketaveramiz. Bu opamizni omad tilab turasizlar. Ikkinchi marotaba imtihon topshirishlari qo'ldan kelgancha mana tayyorlayapmiz. Bizga bularni orqalaridan bir ikkita akamiz siz ham chiqishdi. Instruktor Zayniddin aka borlar, Toshkentdan kuzatib turishadi. Mana Xudo xolasa tayyorlayapmiz. Imkon qadar Xudo xolasa natijalari yomon emas. Ozmi ko'pmi xatolari, hayajonlari bor. Shuni yo'qotdik. Mana ko'rib turibsizlar. Sal sekinlab olamiz, sal. Siplen bosib oling. To'liq rulni buravering. To'liq burang, to'liq. Aha, yaxshi. Mana shu holatda ketaveramiz. Videolarimiz qiziq bo'lsa, podpiska tashlab, yurakchani qizartirib qo'yasizlar.